Assalomu alaykum aka, shoshmayotganmidingiz? Yo'q. Aka, mana shu xorazmcha bay kabobimizni 30 sekundga bersangiz, 200 ming so'm beraman. 30 sekundda emas, bir 15 sekundlar taqillatlasam qancha berasiz? Aka, 100 dollar beraman. Чисто Xorazmmi, Ahad? Чисто Xorazm. Ketdingmi? Mana aka, kabobingiz. Mana agar 15 sekund deydigan bo'lsangiz, 100 dollar, mana bu 30 sekund deydigan bo'lsangiz, 200 ming so'm. Ketdingmi? Aka, tayyormisiz? Да. Ketdi mana. Ha ha ha. Geliyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Aka, 32 sekund bo'lib ketdi. Gap yo'q, mana suyaklarni yeyordingiz. Suyaklar mana hisobga olinmaydi. Mana 200 ming so'mni yutib oldingiz aka. Xiva baliq profiliga obuna bo'lganmisiz? Agar obuna bo'lganingizda yana 100 ming so'm yutib olish imkoniyatingiz bor edi. Aka, o'zi xorazmcha bay kabob ta'mi qanaqa ekan? Zo'rmikan? O'rtoqlar, hammanglar obuna bo'lib qo'yinglar, keyingi ishtirokchi sizlar bo'lishinglar mumkin.